Sizni asl yuzingiz qanday? Bugungi psixologik testimizda aynan shuni bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun videoni oxirgacha tomosha qiling. Salom do'stim, bilmas bilar YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Videolar davomiy bo'lishi uchun unga like bosing. Agar yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying va videoni do'stlaringizga ham ulashing. Biz esa boshladik. Hayotingizdagi muammolarga yechim izlayapsizmi? Pulsizlik, muvaffaqiyatsizlik, yomon kayfiyat va stress sizni qiynaydimi? Unda sizga Baxtli yashash sirlari nomli kuchli psixologik va motivatsion audio treningni tavsiya qilaman. Audio trening siz uchun juda qulay, uni xohlagan joyingizda naushnik orqali eshitib yurishingiz mumkin. Hayotga bo'lgan fikrlaringiz o'zgarib, har tomonlama rivojlanasiz. Miyangizni oziqlantiradigan vaqt keldi. Shoshiling, audio treningni arzimagan 29 ming so'mga sotib olish uchun kommentariyadagi Telegram manzilimizga murojaat qiling. Niqoblardan birini tanlang va niqob ostidagi yuzingiz qanday ekanligini bilib oling. Agar siz birinchi niqobni tanlagan bo'lsangiz, siz bilan uchrashganda siz suhbatdoshga faqat eng yaxshi fazilatlarni, ayniqsa hazil tuyg'usini va muammolar haqida qayg'urmasligingizni ko'rsata olasiz. Odamlar sizni o'z maqsadlariga erishishi aniq inson deb bilishadi. Sizni juda ko'p do'stlaringiz bor deb o'ylashadi. Agar siz ikkinchi niqobni tanlagan bo'lsangiz, siz sarguzashtlarni yaxshi ko'rasiz. Ayniqsa ko'p kuch va pul talab qilmaydiganlarini. Do'stlaringiz bilan bo'lganingizda hayotdan zavqlanasiz. Agar siz 3-chi niqobni tanlagan bo'lsangiz, siz insonlardan his-tuyg'ularingizni yashirasiz. Chunki odamlarga ochiq bo'lishdan qo'rqasiz. Maqsadlaringizga erishish uchun nima qilish kerakligini bilasiz va bu borada yaqinlaringizga yordam bera olasiz. Agar siz 4-chi niqobni tanlagan bo'lsangiz, har bir kompaniyada bo'lishi kerak bo'lgan ijodiy odamsiz. Siz nihoyatda qiziqarli g'oyalar bilan atrofdagilarning hayotini yaxshilay olasiz. Ammo do'stlaringiz sizning fikringizni qadrlamasa, xafa bo'lmang. Agar siz 5-chi niqobni tanlagan bo'lsangiz, siz ajoyib jangchisiz. Shuning uchun siz tez-tez mojarolarni boshlab turasiz va g'alaba qozonishga harakat qilasiz. Siz to'satdan noto'g'ri ekanligingizni his qilsangiz, bu haqiqatni xotirjam qabul qiling va kechirim so'rang. Agar siz 6-chi niqobni tanlagan bo'lsangiz, hokimiyatga chanqoq va rahbarlik lavozimlarida bo'lishni xohlaydigan odamsiz. Siz faqat o'zingiz haqingizda o'ylaysiz. Lekin agar yaqin kishi yordamiga muhtoj bo'lsangiz, ular albatta sizni muammolardan qutqarish uchun hamma narsani qilishadi. Agar siz 7-chi niqobni tanlagan bo'lsangiz, atrofingizdagi odamlar sizni sevishini xohlaysiz. Ammo sizda bunday istak faqat o'zingiz xohlagan narsaga erishish uchun odamlardan foydalanish bo'lmasligi kerak. Agar siz 8-chi niqobni tanlagan bo'lsangiz, siz hatto eng dahshatli muammoda ham ijobiy narsalarni topishingiz mumkin. Buni siz ajoyib hayot tajribangizdan kelib chiqib qila olasiz. Shuning uchun yaqin odamlar sizdan maslahat olishni yaxshi ko'rishadi. Xo'sh do'stim, siz aynan qaysi niqobni tanlagan edingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Kanalimizdagi boshqa videolarni ham tomosha qiling va uni do'stlaringizga ham ulashing. E'tiboringiz uchun rahmat.